Qolmang boshliq sog'ni. Yil necha ekan? 97. Yutib qo'ysa bo'ladi. Ha? Qo'yaveraymi aka? 2007 man. Damas. Yili eskiroq Damaslar ko'p kiribdi bugunlik. Mana ichki holatlari lilonin qilingan, pol chexol poli qilingan, xolos tayyor ekan. Patlovlar o'zgartirilgan ekan. Akkuratniy ekan ichlari. Ichlarini akkurat saqlagan ekan akamiz. O'zi uchun qarab mingan ekan. Betangazlari bor ekan. Boshliq bu necha deyapmiz? 40 deyapmiz kamim. 40 million savdosi bor. 2007 kraska 97. 97 kraskasi Kraska polni bo'lgan. polni bo'lgan. Bo'lishini necha qilib beramiz buni boshliq? Kelishamiz ya. Savdosi bor. Qayer mashinasi? Xonobod. Xonobod mashinasi. Telefon raqam 91 Aha. 221 21 32. bo'ldi aka. Savdoyingiz bersin. Aka.